Assalomu alaykum avto bozori obunachilari. Bugun sizlarga Farg'ona mashina bozoridan syomka qilingan Captiva'larni e'tiborlaringizga havola etamiz. Videolarimizda Captiva 1dan tortib to Captiva 4gacha bo'lgan mashinalarni ko'rishlaringiz mumkin. Kommentariyada so'raganlar bor edi. Captiva 1 ni to'r qilinganidan yoki Captiva 2 ni to'r qilingandan chiqaring deganlar uchun ham emin o'sha 2 larni to'r qilingani hamda Captiva 2 larni to'r qilinmagan o'sha zavodskiy holatda turganlaridan syomka qilganmiz. Marhamat videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Kim agar kanalimizga obuna bo'lmasdan videolarimizni ko'rayotgan bo'lsa, albatta qizil podpisasi tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish esingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miroxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Captiva so'raganlarga marhamat. Captiva Farg'ona mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Ko'ryapsizlar, ko'pchilikni qiziqishiga sabab bo'layotgan mashina 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Oppoq rangda, kraska top-toza. Xo'p, bir qator hozir mashinani aylantirib ko'rsatamiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p. Salondan ko'rinishi 150 ming yud deb aytib o'tyapti egalari. Media tizim Bluetooth, avtomat karobka, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 2. Plastda 1 2 3 4 gazli ham bor ekan. Xolosalar ko'rsatib qo'yaman. Ochib unda nima deydi batafsilroq. Chunki boshqa mashinalarga qaraganda bularni farqi juda ko'p. Har birta yilini orasida farqi bor. Salonida, nima deydi, motorida asosan, gazlarida. Gazi ham mana ko'ryapsiz, 30 talik balondan 4 ta qo'yilgan ekan. Bu degani 120 ta metan oladi mana. Mana shu yerda 30 talik kichkina balondan 4 ta qo'yilgan ekan. Hop. Ko'rganingizdek bu LTZ ana 3 obyomli motorda bo'ladi. Poyni oldi orqa tortadiganidan. Ot kuchi 258 sa adashmasam, shunaqa ot kuchi bo'ladi. Mana aytib o'tganimizdek o'sha 3-chi paket 3 obyomli motori, zapravochnisi va reduktori o'sha metan gazli reduktori. Teni holatlarini yaxshi minishga tayyor deyapti egalari. Hozir buni narxini bilamiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasiz o'zlaringiz egalari. Narx qancha aka buni? 15 ming tushunadi. 15 ming kelishiladi. Gazlari bor ekan. Ko'rsatdim. Xullas bechkim holatda ekanda, balon yaxshi, gaz bor, kraska toza. 2-3 qilingani. Aha, 2-3, 2-3 qilingani. Xo'p, aka bu faqat narxga kelishiladimi yo barter variant qilsa bo'laveradimi? Kelishamiz aka. Demak, mashinaning ustiga kelishiladi. Kelishiladi. Nomeri zat qo'ying bo'lmasa. 99 kod bilan 302 79 55 55 raqamlar telefon qilsangiz batafsil ma'lumot o'zingiz olishadi. Bermagansiz-chi, qancha bo'ldi? Kelishamiz. Mashinasiga kelishdi-da. Bozoringiz bo'lsin. Ixtiyoringiz bo'lsa barcha ma'lumot imkon qadar yetkazdik. Qolganlari cheres telefon egalaridan olinadi. Avtobozorda Captiva'ning qop qorasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 2012-yil ishlab chiqarilgan 200 ming probeyda balonlar yaxshi deb aytib o'tyapti egalari. Hop. Hoppa, qani ko'ramiz, gazi bormi yo'qmi? Hoppalik. Hop, demak, metani bor ekan mashinada do'stlar. 3 obyomli motorda ko'rasizlar, metan gazda qo'yilgan. Hozir ko'ramiz, qani qanaqa balon qo'yilganligini. Kraska qilsa kapotda i krilada ikkita detalda qolgan joy toza. Bu bor. 20likmi bu? 20lik mana bu diska balonlar taqib qo'yilgan mashinaga, shinalar ham yaxshi. Hop. Yo'la mana. Oppalik, yurgani 204 ming ekan bo'lsa, 204 ming yurgan. Media tizim, avtomat karobka, sixol taqilgan. Orqa oynada parda. O taylar eng yoqib tashlangan ekan. Gazi demak mana bunaqadan qo'yilgan ekan, ko'ryapsizlar. Hoppa. 30 talikdan adashmasam.
Neçtəliyi bilmədim, onu yoğub taşar yerə gəldi. İqəsindən analik etəmiz, malım oddu. Aki, gəzi neçtə 30 taliydi? 4 da var. 4 da, 120 metan oladı. Qançı yürədə 3 abi omni motorda? Hop. 210 tane. Danlı yolda 210 tane. Da 210 aşağıda. 190 200 var. Mecikar pulları var. Narxı neç bulak ya bunu? 13.000 kelişilədi. Malumat üçün nömrə zərt qoyun. 91 kodu bilan 676 9661. 9661 rəqəmlərə telefon qılıb batafsil məlumatını yerdən alasınızlar. Heç bir verməyən zərt qoysa bolar? Heç bir verməyən zərt qoysa bolar? Yox, kelişəmiz. Demək, maşın üstə kelişilər. Bazarınız versin. Eşitdiniz dostlar, kimə qızıq olsa aşağı rəqəmlərə telefon qılınlar. Batafsil məlumatı o rəqəmdən alınlar. Aşı deyib ancaqca şivada yapırdım. Captiva soruşanlara mərhəmat. Farğona maşın bazarından 2012-ci ildə işləb çıxarılan Captiva. O, kraskas qanaqa aka? Orqa bagaj. Bitta orqa bagajda qolgan bir toza. Yurgani qancha oldi? 110 ming probeda. Gaz bormi yo'qmi? Propan gazi bor. Propan gaz qo'yilgan. Xo'p, 65 talik tabletkadan, ha? O'sha zapaskani uniga tushadi. 65 talik katta balon qo'yilgan. Narx qancha aka buni? 14.5. 14.500 kami bor kelishiladi. Xo'p, faqat naqd kami? Yo boshqa to'lov usullari ham bo'laveradimi? Kredit qilib beramiz. Kredit so'raganlarga qilib beriladi, pul yetmagan bo'lsa. Xo'p. Bermekan zaman kocha bora mı? Uçaya vermedim. 13.500 vermedim. 13.500 nakdi verilmeyen demek koşkanı verildi. Numarayı zaten koyun. 91.126. 91 kodum var. 126. 66.00. Rakamları telefon kılasa. Batafsil malumatını egelerden olasılar. Keyingi Captiva'mızdan, maşu akalarımızdan. Bu neçə ili? 14.15. Captiva 3, 4 kılın ya. Hop, gracias kanaka bunu. Bunu orqa bagajda ichki pet nochasi bor. Orqa bagajda pet nochasi bor, qolgan joyi toza. Xo'p, o'sha to'r qilish jarayonida faqat far alishgan. Ha, bu fera o'sha plastik almashgan xolos. Balonlar yaxshi, hech kim yo'q. Gaz bormi yo'qmi? Gazi bor. Metan. Metan 2 ta 65 talik gazi bor. 2 ta 65 talikdan temir balon qo'yilgan ekan. Yurganini qancha dedingiz? 100 ming probeda. Narxichi buni? Buni 19 ming chiqib beraman. 19 ming kami qilib beriladi. Kelishlardan xonasi bor. Savdosi necha pulgacha bo'ldi buni? 17 ming. 17 ming necha naqd sanaga bermadingiz. Demak, qo'shganga berasiz. Xo'p, nomeringiz o'sha 90 bir kod bilan 126 66 00 raqamlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalaridan olasiz. Hozir men bir chekidan mashinalarni ko'rsatib qo'yaman. Bunisi 2012-yil ishlab chiqarilgan edi. Xo'p, balonlar yangi, aytib o'tganimiz balonda chiqimi yo'q. Yo'q, bu mashina. Ezib qo'yasizmi aka? Oppa. Mana salonlar ham akkuratli chiroyli holatda ekan. Ko'rib turganingizdek, 100 mingdan oshiqroq yurgan mashina, media tizimi, avtomat korobkasi, o'rindiqlar qizini bilasizlar, kojini chexollarini bilasizlar o'zlaringiz. Xo'p, gazi propan bu mashinani do'stlar. Hozir gazini ham ko'rsatib qo'yaman. Bu yoqda mana 65 talik mana ko'ryapsizlar, katta o'sha zapaskani o'rniga tushadigan tabletka propan balon qo'yilgan. Orqada 3-chi qator o'rindiqlar joyida qolgan. Avtobozor. Xo'p. Narxini eshitdilaringiz do'stlar. Zapravchniysi mana bu yoqda turibdi, yevro ekan. Mana Lvov zapravkadan qo'yib ketaverasiz. Xolasiz O'zbekistonda, xolasiz chetdan ham o'sha boshqa davlatlardan ham to'ldirish imkoniyati bor o'sha zapravchnik bo'ladigan bo'lsa. Keyingisi 14.15 to'r qilingani bu do'stlar. Captiva to'r qilingan mashina. Narxini eshitdilaringiz. Balonlari yaxshi, 18 hajmli diska balonda, tonirovka orqa oynada. 17 ming naqqa bermadik, qo'shganga beramiz. 19 ming so'rayapmiz o'zimiz deb aytib o'tyapti egalari. Xo'p, multimediali mana bunaqa boshqacha rul qo'yilgan ekan mashinaga. Xo'p, bu yoqda mana yurgani 100 mana 100 ming kilometr yurgan mashina ko'ryapsizlar bu yoqda. Media tizimi, avtomat korobkasi, o'rindiqlar qizishini bilasizlar. Egalari nomerini aytdik, narxini aytdik. Mashina shunga ham qilingan ekan do'stlar, eshityapsizlar. Shunga ham qilingan ekan. Rangi beli jemchuk, yaltirab turadigan svetdan. Xo'p, narxi o'sha 17 ga berilmayapti, qo'shganga beriladi. Kimga qiziq bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Captiva so'raganlarga Farg'onadan yana bir Captiva 2011-yil ishlab chiqarilgan ekan, stalnoy bo'ldi, stalnoy rangda. Krasiyasi nima deymiz? Krasiyasi 20%. 20% qayerda? Oldi kapotda. Oldi kapotda. Bir qarich.
orqa kapota bir qarich. Xo'p, to'rtta balon yaxshi. Kumxo, yumshoq balon qo'yilgan. Yurgani qancha bo'ldi? 477 ming halol. 477 ming o'sha halol yurgani. Normal mana yurganlari ham bor ekan. Xo'p, gazi bormi, benzinami? Propan. Propan. 65 talik o'sha tabletka qo'yilgan zapaskan o'rniga. Qancha yur? Bitta to'ldirib 65 ta propan bilan 400 yurasiz. Zapravkadan qo'yasiz buni yo'q qo'ldanmi? Zapravkadan. Zapravkadan. Xo'p, motor xadoba ko'rib yaxshi. Chiqim yo'qmi? Oladi mingdan bir olsa. Ustaga tushmaydi qaramaysizlar. Xo'p, hozir ko'rsatamiz buni. Bilasizlar bu mexanik. Ya, mexanikami bu? Bo'lsa mexanikalik ekan, 2.4 obyomlik. Xo'p. Ekonom. Ha, ko'proq yuradi. Redistris qanaqa buni? Qayga joylangan redistris? 3 qo'yganmiz yo, to'g'rimi? Ha. Pakadinas qanaqa? Anaqa. Propanda. Propanda 3 bo'lsa 4-chi pakada. Yo, 4-chi pakadagi ekan. O, mana ko'ryapsizlar. Tagida u injektorlari turibdi. O'sha hidi chiqmaydigandan qo'yilgan ekan. Kraskasini aytdik, balonlarni aytdik, yurganini ham aytdik. Salonni bitta ko'rsatib qo'yamiz, yo'q mana. Mexanik ekan. Nimasi? Gazi mana shu tagida mana 65 talik ko'ryapsizlar. 65 talik tabletka balon qo'yilgan mashinaga. 3-chi qator o'rindiqlari joyida qolgan mana. Koja salon. Koja salon. U o'zingizning mashinangizmi aka? O'zimizga olaveramiz, kerak yo'q. O'zingizga olgansiz, mingani pul kerak bo'lib qoldi, zarurat yuzasidan sotilyapti. Demoqchiman, 70 nomer muammo yo'qmi? Nomiga o'tiradi? Nomiga o'tiradi. Narxini nech bilyapsiz? Narxini 11800. 11800 kami bor kelishiladi. Chap-chap beramiz. Aha, kelishiladi, xonasi bor. Bermagansiz qancha bo'ldi aka? Endi savdolashamiz. Savdosi bo'lmadi hali? Endi keldim. Endi mana bozor ham endi boshlanyapti. Kimga qiziq bo'lsa, nomeringizni aytib qo'ying. 91 kodi bilan 670 9064 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Bozoringiz bo'lsa aka, variant batter bormi yo faqat naqqami? Faqat naqqa. Xo'p, do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan Captiva 2012 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Oldi to'r qilingan, ha? Oldi to'r qilingan. To'rtta balon yangi, balonda chiqim yo'q. Aha. Ha do'stlar, 4-chi paketini o'sha injektorli metan gazdan qo'yilgan ekan, ko'ryapsizlar, metan 4-chi paketdan qo'yilgan deyapti ekanlar, mana bu yoqda ko'ryapsizlar. Bu 3 obyomli motorda. 3 obyomli motorda to'r qilingan oldi. Bu balon yangi. 100tadan 2ta qo'yilgan ekan metan. Xo'p, yurgani 300 ming do'stlar, 300 ming probegda media tizim, avtomat garovka, salonlar. 2012 yilgi mashina bu yangi. Samega yo'q bo'lib qolishi sababi ma'lum, propan qo'yib olsangiz, bu hali pas. Yes, kamera izotadi. 2ta ekanda temir, 2ta temir chiqarib 2ta jentra qo'yib olsa bo'laveradi. Tex pasportgacha o'lilgan. Aha, tex pasportgacha dokumentalni qilingan. Xo'p. Teni holatlar yaxshi deyapsizlar. Minskga tayyor, ha? Minskga tayyor. Chiqimi yo'q. Chiqimi yo'q. Kraskasini nima deymiz buni? Kraska 15%. Qay 15% qayerda bor deymiz? Ha, shu tomonga, shu syomka tutilgan tomoningiz. Chizilgan, chizilgan. Zazorlar hamma yo'q, bir xil bo'lsa chizilgan qolaveradi. Chizilgan. Xo'p, narxchi? Narx 13.5 ni unutib beramiz. 13500 kami bor kelishiladi. Kami bor, variant ham qilib olamiz. Nech pul puli bor ekan? 7000, 8000 puli bo'lgan variant ham qilib olamiz. 7000 8000 puli borga variant qilib berilaverar ekan. 6000 dan baland bo'lsa variant qilib beraveradi. 6000 dan baland bo'lish kerak ekan variantga. Xo'p. Mashina ma'qul kelsa, nechta raqamga telefon qilasiz? 93. 93 kodi bilan 972 972 29 29 42 42 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Lekin nech pul bermaganingizni aytib qo'ysak bo'lami? Unchaga bermadi, buncha qo'ssa berar ekan deb. 11.3 ga bermadi aka. 11.300 naqqa berilmagan, demak qo'shganga beriladi. Qo'shganga jitta qo'shsa beriladi. Bozorlar bersin. Salomat. Xo'p, eshitdingiz ma'lumotlarni do'stlar. Qolgan ma'lumotlar egalaridan prema через telefon olinadi. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. 11.300 ga berilmadi. Kommentariyada Captiva 1 so'raganlarga marhamat. Stalnoy rangdagi Captiva 1 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Farg'ona mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Ertalab Andijondan syomka qilgandik. Prema o'sha sizlar so'ragan mashinalarni
ko'proq e'tiborlaringizga havola etish uchun sizlarga bugun bir kunda o'za qaraylar do'stlar, ham Andijon ham Farg'ona mashina bozoridan yo'lga qilyapmiz. Albatta mehnatlarimizni munosib baholab qo'yasizlar. Yurgani 165 ming ekan, 165 ming. Bu yerda media tizim, avtomatik korobkasi, o'rin bilan qizishini bilasizlar. O'sha kapotining ostida 3-2 obyomlik motor. 235 ta ot kuchi bo'ladi, bilasizlar. Hop. Orqadan ko'rinishi mashinani. Mashinaning gazlari ham bor ekan, do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Katta 65 talikdan qo'yilgan ekan, 65 talik propan tabletka bog'lan, o'sha zapaskani o'rniga tushadigandan. Uni bitta yaxshi tomoni, bu detski o'rindiqlar hammasi joyida qoladi, tayiga tushadi. Zatnik kamera. Hop. Ozaki kraskasi qanaqa kapti yuvani? Kraskasi toza. Toza. Tekshirib olinaveradi. Hop. Gaz ham o'sha 65 talik kattadan ekan. Propan. Şey, propan ejektorli. Narxini necha pul deymiz uni? Narxini 11 mingdan tushib beramiz. 11 ming kami bor kelishiladi. Ha, kelishiladi. 11 ming kelishamiz. 11 ming kelishiladi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilsa? 90lik. 90 kod bilan 232 40 07 07 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni prema egalaridan olasizlar. Bermagan zat qo'ysak bo'ladi, munchaki bermaydi. Buncha qo'ysa berar ekan. So'raveradi. Mashinasi kelishiladi. Mashinasi. Bozoringiz bilan. 2012 toza Lacetti buni. Ho'p, Lacetti'si ham bor ekan hoja kamizni. 2012-yil ishlab chiqarilgan, qora rangda, toza dedingiz-a buni? Toza injektor gazlari bilan. Injektor gazlari bilan 3-chi paysan diskga balon qo'yilgan-a? O'zi bir. O'zi 1-chi paysa. Yurgani qancha oldi? 240 ming yurgan. 240 ming yurgan kraska toza, motor ochilmagan. Gazi bor-a? Injektor gazi. Injektor o'sha 4-chi pakalini italyan seriyali gazlar qo'yilgan mashinaga. Ishlab chiqarilgan yili 12 ekan. 1-chi pozitsiya, salonlar ham yaxshi qaralgan, mashinaga mehr berilgan. Hop, yurgani aytdi 140 ming. Kraska toza ekan. Hop. Motori mana o'sha 1.8 obyomlik motorda, bu yerda mana 4-chi pakalini gazlari injektorli deb aytib o'tilyapti. Xo'p, hozir buni narxini bilamiz. Pultlari ham bor ekan, pultni ham qo'yib qo'ygan Lacetti'ga. Narx qanaqa buni? 8.5 bilan tushib beramiz. 8.5 kam bor. 8.5 kami bor. Kelishiladi. Ha, kelishiladi. Kelishiladi. Xo'p, mashina ma'qul kelsa nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 90lik 90 kod bilan 232 40 40 07 07 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Faqat naqdga beriladimi bular yo barter varianti bormi? Kelishamiz. Demak, mashina ma'qul kelsa kelishilaveradi. Xo'p, yana bir Lacetti'si bor ekan, o'zagamizni. Buni rangi nima deyiladi? 2006 Sprite svetida. Sprite deyilar ekan, balonlar yaxshi ekan. 2006-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buni? Kraska atta batta bor. O'rta betta terib, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, terib qilingan. Xo'p, hozir ko'ramiz motorlar. Motori mana bunaqa motor, Koreyski deb qo'yadi bir xillar. 2006-yilgi o'shunaqa Koreyski motor. 1.6 bo'lishi kerak, adashmasam. Agar adashayotgan bo'lsam, kommentariyada to'g'rilab qo'yasizlar. Xo'p, bu yerda cho'ta benzinda shekilli mejikar pulti bor ekan. Hop. Salon 2-chi paysa mashina. Nimasi? Mexanik korobkasi, gazini emulyatori. 8.5 so'yapti. Bir qo'l mini. Gazi qanaqa buni hoj aka? Buni ham gazi, o'sha 100 talik metan gazi bor. 100 talik metan. Hoppa, puli qanaqa buni? Puli 6.5 dan. Kami bor. 6500 kami bor kelishiladi. Hop, nomeringiz o'sha. Nomer o'sha. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. 232 90 kodi bilan 232 4007 4007 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Xohlasangiz o'sha pulingizga yarashasiga 6.5 millik ham bor, 8.5 millik ham bor, i Captiva desanglar Captiva ham bor ekan. Albatta bular sotilish bahosi emas, mashinasi 1-2 so'm, savdolashib, qo'l qo'l chiqib kelishiladigan xonasi bor.